akam mana bexush holatda andijonlik alijon abdukarimov ichki ishlar idorasida yegan kaltaklari zarbidan o'lishiga deputatlar va ijtimoiy işte tarmoqdagilar keskin munosabat bildirmoqda avvaliga deputat rasul kusherbayev vazir bobojonovning iste'fosini talab qildi keyin adolat partiyasidan deputat gulruh akzamova ichki ishlar vazirligini tugatish taklifini bildirdi ijtimoiy tarmoqlarda bir yilda xodimlari tomonidan ikki fuqaroning urib o'ldirilishiga yo'l qo'ygan ichki ishlar vaziri po'lat bobojonovning iste'fosi talab qilinishi ortidan masalaga deputatlar ham o'z munosabatini bildira boshladi rasmiy xabarda aytilishicha andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining uch tezkor xodimi yigirma to'qqizinchi maydan o'ttizinchi may tongi soat oltigacha qirq to'rt yoshli alijon abdukarimovni do'pposlagan va ruhiy bosim o'tkazgan qiynoqlar zarbidan komaga tushib qolgan uch farzandning otasi o'n birinchi iyun kuni shifoxonada vafot etgan oliy majlis senatining mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi raisi qutbiddin burxonovning ma'lum qilishicha organ xodimlarining fuqaroga nisbatan jinoyat sodir qilishiga qimmatbaho tosh sabab bo'lgan andijon shahar ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakili raimjonov hamkasblari husonboyev va qodirovlar bilan birga fuqaro sotivoldiyevning qimmatbaho toshini olib qaytarib bermayotgan alijon abdukarimovga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'rab yozgan arizasi yuzasidan o'z boshimchalik bilan tekshiruv olib borishgan degan senator burxonov andijondagi qotillikdan so'ng ichki ishlar vazirining buyrug'i bilan andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik sodiq usmonov ishdan olindi biroq ijtimoiy tarmoqdagilar shahar boshlig'ining ishdan olinishi tizimdagi muammolarga yechim emasligini aytmoqda ichki ishlar idoralari devorlari ortida oddiy fuqarolarning urib o'ldirilishi ilk marotaba uchrayotgani yo'q shu yilning hisobidan andijondagi holat jamoatchilikka oshkor bo'lgan ikkinchi hodisadir ikki ming yigirmanchi yil yigirma ikkinchi yanvar kuni chiroqchi tumani ichki ishlar organi xodimlari o'ttiz ikki yoshli yusuf abdurahmonovni urib o'ldirib qo'ygan edi ijtimoiy tarmoqdagilar tizimdagi zo'ravonlikka barham bera olmayotgan ichki ishlar vaziri po'lat bobojonov iste'fo berishi va vazirlik qaytadan tashkil qilinishi kerakligini aytmoqda po'lat bobojonovda ozgina or nomus bormi men o'ziga mana yuzma yuz aytaman balki ko'rar balki ko'rmas lekin shu odamda vijdon bormi qanday bir uyatmasdan qo'l ostida shuncha bir zulmlar bo'lyapti qanday ishlayapti nega iste'fo bermaydi bu odam qanday vijdon bilan ishlayapti bu odam eplapmen misol atay o'ldirdi demayman shu andijondagi yo boshqa joydagi o'lim holatlariga po'lat bobojonovni buyruq berdi demayman aynan buyruq berib o'ldirgizdi demayman lekin shuni bir nazorat qilmasa qo'l ostidagilarni bu odamni nima keragi bor bunday or nomus bormi nimaga iste'fo bermaydi bu odam ezgulik inson huquqlari tashkiloti raisi abdurahmon tashanov muammo tizimda emas tuzumda ekanligini aytib chiqdi ikki ming to'qqizinchi yilda bir guruh militsiya xodimlari opa singil soatovalarni izolyatorda zo'rlashdi mazkur ishdagi tergovchi hozirda ichki ishlar vazirligining eng muhim boshqarmalaridan biriga rahbarlikka tayinlandi qashqadaryoda bir tumanning o'zida ikki yigitni urib o'ldirganlar hozir ham ishlab yuribdi qarshi shahrida gumondorning ketiga dubinka tiqqanlar ham ozodlikda deydi tashanov inson huquqlari himoyachisi masalaning yechimi avvalo vaziyatga aniq baho berish va unga to'g'ri tashxis qo'yishdan kasallikni tan olishdan boshlanishini ta'kidlagan menimcha tashxis muammo tizimda emas tuzumdadir chunki tuzum adolatli bo'lganida bunday sharmandali tizimni allaqachon siqib chiqargan bo'lardi deydi u ijtimoiy tarmoqdagi talablar ortidan vazirning iste'fosini deputat rasul kusherbayev ham so'radi hozirgi vazirimizni xalqparvar deb eshitganman ammo bo'lib o'tgan holatlar ularning iste'fo vaqti yetib kelganini ko'rsatayapti deb yozdi u oliy majlis deputati hajivchilarni ijodi uchun majburlab kechirim so'rattirayotgan vazirlik odam o'ldirib qo'ysa ham kechirim so'ramaganiga e'tibor qaratdi eng qizig'i tizimga nisbatan ijodiy parodiya qilgan ijodkorlarni ham kechirim so'rattirish <laughs> <laughs> darajasiga yetib kelgan farishta tizim rahbariyati o'z xodimlari qonun buzilishining og'ir ko'rinishlariga yo'l qo'yganda ham hokisor xalq oldida hech bo'lmasa bir bor kechirim so'ramasa deydi rasul kusherbayev oliy majlisning yana bir deputati adolat sotsial demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi gulruh akzamova vazirning iste'fosi masalaga yechim emasligini aytib chiqdi ba'zi hamkasblarim vazirning iste'fosini talab qilmoqdalar bir kishining iste'fosi bilan hech narsa o'zgarmaydi tizimda bir nafar bo'lsa ham psixologik buzilgan xodim bo'lar ekan bu tuzilma oxir oqibat baribir tanazzulga uchraydi o'ziku porakanda bo'layotgan maylikuya necha insonlar hayotiga zomin bo'lishi kishini dahshatga soladi deydi u akzamova ichki ishlar organini ichki organizmga tenglashtirgan va u ishlamagan hamda xiyonat qilgan taqdirda uni yulib tashlash kerakligini ta'kidlagan ko'p o'ylandim ichki ishlar organi degani bu bizning ichki organizmimiz qo'l bilan ushlab bo'lmas ko'z ilg'amas vijdonimiz qalbimiz bo'lishi kerak lekin bu organ ishlamasa xiyonat qilsa men bunday organizmni vujudimdan yulib tashlayman toki yangi hayot baxsh to'qima paydo bo'lmas ekan nobud bo'lgan vatandoshimning ayoli va farzandlarining ko'ziga tik qarolmayman deydi deputat finlandiyada istiqomat qilayotgan faol akmal andijoniy ham ichki ishlar vazirligini tarqatib yuborish kerakligini aytadi bu hozirgi ichki ishlar vazirligini hech qanday yo'l bilan isloh qilib bo'lmaydi buni bir yo'la butkul tugatish kerak meni taklifim shu bbc ichki ishlari vazirligi matbuot xizmatidan vazir bobojonovning iste'fosi yuzasidan bildirilgan fikrlarga javob ololmadi